Bu muvaffaqiyatli ona sayfma təcrübəsi bo'yicha tadbirkorlardan uchrashib har oy muammolarni eshitamiz. Shu bo'yicha savollaringiz bo'lsa, bemalol muammolarimizni aytsangiz yordam beramiz. Savollar bo'lsa, Boshdan turinglar. Bitta aytib beramiz. Mana yoshlarni qo'lga mas'uliyat cheklovli jamiyat yuzdan kredit olmoqchiman. hujjatlarni bersiz. Olganmiz hujjatlarni. Hujjatlar to'ldirilgan. Ravshan qayerga kelib qo'ygan? Hozir shuniki Androidga tashlangan. Androidga xulosasini olamiz, muammo yo'q. Bo'ldi, Androidga tashlangan hujjatlarimiz xulosasini olamiz. İlk tekstürleri de sadece 100 milyon kötü versek ilk tekstürleri. Böyle masada. Ravşan bağlı dediniz mi? Ravşan bağlı. 100 milyon. Böyle yana kim? Ne olmuş? Mustafa Monsun'dan şöyle matematiğinden bana şu olduğu için 100 milyonluk. Ya onu istiyorum. 17 milyonluk. 17 milyonluk mesela siz bitti iş yönleri de ister. Bir de oylarızdan bir tek şimdi şuna bilelim. Üçün bir kere verip koydum. Ravşan dedim ama. Shuniki hujjatlarni Hujjatlarni bersin, to'liq bo'lib. Berdi bana. Böyle muammolar chiqarib beramiz. Kamchiliklarimizni tahlillarimiz yana hammasi berilgan. Böyle chiqarib. Saidov Qahramonman, chorvachilik bo'yicha katta maoshini 17 million. 17 milyon. Sug'urtasi. Kaçta istiyorsun qilasiz? 300 ming bersa. 3ta kam, 4ta istiyorsun qilasiz. Hujjatlar to'liq bo'ldi, ha? Qachon to'liq qo'yasiz hujjatlar? 2 kun to'liq qilib hujjatlaringizni bo'ldi, muammo yo'q sizda. Faqat 4ta istiyorsun qilasiz. Saidali Sardorman 17 million. Chorvachilik bo'yicha ko'p olmoqchiman. Ularga o'taman. Tezroq qo'yinglar. Bu plastikga tashlab beramiz, bozorga chiqib olasizmi o'g'lim? Ularni shu ma'qul, hujjatlarni berdingizmi? Ularni hammasi joyida. Sug'urtalarni, to'lovlarni qildingizmi? Kim dedi? Said Aliyev. Sardor Belaka o'taman. Böyle zorluk ko'rib chiqamiz, qonuniy yordam beramiz. Bo'ladi, muammo yo'q.